بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سوال بيطلب پیغمبر صلى الله عليه وسلم دن كين كعبانه بزشكم مه؟ البته رسول الله صلى الله عليه وسلم دن كين كعبه بزولگن. حاضر بس كورتورگن مانا بو كعبه رسول الله زمان ده موجود بولگن كعبه مس. اصل كعبه بر قنج بازخشلر دمود کن. روایت لرده كيلگن دیک برنچی كعبه اصل ده ملائكه لقرگن دیلد. اوندن كين ابراهيم نوح عليه السلام نين zamonida toshqin paytida Kaba samoga ko'tarilgan. Keyin shundan Hajarul Aswad Ibrohim alayhisalomga tushirilgan. Ibrohim alayhisalom Kabani qurib, Hajarul Aswadni o'z o'rniga qo'yganlar. Shu Kaba minglab yillar davom etib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 35 yoshga kirgan paytlarida ancha yemirilib qolgan bo'lgan. Keyin Makka mushriklari to'dalashib bu Ka'bani ta'mirlashga qasd qilishgan. O'shanda mashhur qissa Ka'bani ular qurishadi. Faqat Ka'bani Ibrohim alayhisalom qurgandan kichikroq qilib qurishadi. Pullari yetmay qoladi. Rasululloh Hajar al-Aswadni qo'llar bilan o'rnatadilar. Unda payg'ambar bo'lmagan bo'ladilar. Mana shu Ka'ba Rasululloh sallallohu alayhi vasallam zamonidagi Ka'ba edi. Mushriklar qurgandi uni. Shu Ka'ba davom etdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Oyisha onamizga aytdilarki لولا أن قومك حديث عهد بالكفر لنقضت الكعبة ولا جعلتها على قواعد إبراهيم. أجر شو قومين خلاشيكلر عند مسلمان بولب كفردن يقين ده شقان إنسانلر بول ما جنديده من كعبة بزاردم دقلر. يعني أدملر هار عند الإسلام كي كرجان وشون كعبة بزدو دقن بر فتنة قضاة وارشدن قول قلر ده أز خارج قوي قلر. أجر شو أدملر شون جنده كعبة بزاردم ده Ibrohim alayhisalom poydevordan qilib qurardim degan. Ya'ni Ibrohim alayhisalomnikidek qilib qurardim. Hozirgidek qilib kichkinagina emas. Ibrohim alayhisalom qurgani undan kattaroq bo'lgan, hijr deyiladi, ya'ni hijrda ustidan bo'lgan poydevor. Shunday deganlarda lekin qurmaganlar buzib. Rasulullohning vafotidan keyin sahobiy Abdulloh ibn Zubayr Makkada xalifa bo'lgan paytda u kishiga shu hadis yetib keladi. Rasul sollallohu alayhi vasallamning so'zlari Ka'ba haqida. Abdulloh ibn Zubayr aytadiki, men hech kimdan qo'rqgan joyim yo'q, Ka'bani buzaman deydi. Ka'bani buzib, Rasululloh aytgandek qilib kengaytirib quradi. Shu arada Abdulloh ibn Zubayrni muxolifi, ya'ni u kishiga qarshi tomon bo'lgan Abdulmalik ibn Marvon tomonidan Hajjoj keladi. Hajjoj kelib Abdulloh ibn Zubayrni o'ldirib, Ka'bani buzadi. Ka'bani buzib tashlaydida, kim qo'yibdi unga unaqa qilib Ka'ba qurishdi deb yana eski holatiga qaytarib qo'yadi. Abdulloh Zubayr aslida sunnatga muvofiq qilib qurgan bo'ladi. Hajjoj kelib uni buzib yana hali mushriklar qurgan Rasululloh zamonidagi holatiga qaytarib qo'yadi. Chunki ular eshitmagan bo'ladi bu hadisni. Shundan keyin Abdulmalik ibn Marvonga aytiladi. Rasululloh haqiqatan Ka'ba haqida shunday deganda deyilganda, u kishi afsus qilib e'tiroz aytmabsizlar-da deydi. Lekin endi bular ish bo'lmagan bo'ladi. Shu bilan Hajjoj qurgan bu Ka'ba qoladi. Ana shu biz hozir ko'rib turgan Ka'ba bu o'sha Hajjoj qurgan Ka'ba bo'ladi. Bu Ka'ba endi shu to Zulsuvayqatayn uni buzguncha davom etadi. Zulsuvayqatayn qiyomatda oldin chiqadigan bir qora tanlik odam. U kelib Ka'bani buzadi. Rasululloh aytganlar toshma-tosh uni qo'paradi. Bu paytda musulmonlar qolmay ketgan bo'ladi. Musulmonlar ya'ni hali Isa alayhisalom alomatlari, Dajjal, Ya'juj, Ma'juj va hokazo bu qissalar hammasi o'tib ketib, qiyomat nihoyatda yaqinlashgan paytda, musulmonlarning hammasini joni olingan paytda Ka'bada ibodat qiladigan odam qolmaydi. Shunda kelib ana qora tanlik o'sha inson uni buzadi. Shundan keyin bu Ka'ba yo'qoladi va shundan keyin qiyomat qoyim bo'ladi. Alloh a'lam.